Mana, lekin to'g'ri qo'ylar, mana. Kichkina qo'ylar emas, mana. Hammasi yirik. Keyin. Biri ham bermaydi. Bo'ldi, gap yo'q, tamom. Marcho. 24 olish. Yo'q, yana ichadan yeri bor. Azamjon, 7 ta telefon qilib jo'nat desin, faqat oladigan odam, real odam 23,5 osiladi. Jon yo'masam biz keyingi partiyalarimizga o'sha ikkazachisidan bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon, menga bunaqa qo'zin narxida so'liqlardan chiqaryaptirdingiz degan akalarimizga bugun o'ta maxsus video bo'ladi. Akalar, xudo xohlasa, videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosing, kommentariy chiroyli fikrlaringizni bildirib turing, akalar. Xudo xohlasa, o'sha arzonchi Azbek do'stimizni qo'y fermalar ekanmiz. Akalar, hafta kuniga bugun chorshanba, 2025 yil 25 iyun. Akalar, xudo xohlasa, o'sha qo'zin narxida yemga tayyor qisir soliqda zo'rlari va arzonlari, o'sha nima deydi, hamyon bobidan so'ragan akalarimizga gruppalarga поделиться qilib tarqatib. Akalar, xudo xohlasa, bu videolarimiz sal kechroq tushadi. 24 soat bemalol Azbek do'stimiz qo'y sotadilar, bemalol telefon qiling. Xudo xohlasa, o'ylanmang dedi. Xudo xohlasa, o'ychi o'ylancha ba'da ishni bitirib ketdi deganda, xudo xohlasa, shoshilamiz. Bunaqa o'ta xo'roqlar, bunaqa somonni ham yevoradigan variantlar aybi og'riqroq, akalar. Xudo xohlasa, yeb ichishi o'ta xo'ra sog'lom. Buni qarang, akalar, mashalloh, akalar. Lekin nima deydi, buni boqib, o'sha duosini olamiz degan hoji tog'alarimizga tavsiya qilaman. Hoji tog'alar buni bir haftada tanimaydi ham tashlaydi. Qonunlar chiqsa, bu qo'ylar сразу kuniga o'zgarlik degan so'liqlar mana anaqa bo'ladi. Yo bo'lmasam, xudo xohlasa, Azbek do'stimizdan chiroyli qilib narx navolarini yoritib berishga harakat qilamiz. Azamjon. Azbek. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, obunachilar. Aka, videoni oxirida ko'rib, laykni bosib tursin. Qo'ylar narxi, echkini narxi hammasi tushadi. Hammasi tushadi. Tushiraman. Aniq. Ancha muncha odam narxni eshitib borib, yangitib qolma, ishoning. Bo'ldi, gap, akalar. Xudo xohlasa, Azbek, birinchi partiyamizga nechi bosh? 7 dona, bitta obunachimiz bor. 7 dona, akalar, haqiqatdan o'ta arzon dedilar. Boshida o'ta arzon deb chaqirdilar. Xudo xohlasa, akalar, qo'zin narxi bo'lsa, bittadan laykni bosib qo'ying. Dangal dedi. Buni qarang. Mashalloh, lekin akalar. Buni qoni chiqqaniga yemay ichmaydigan emas bu. Hop. Somonni ham uradi. Mana, akalar. Somon degan shani ko'rasizmi? O'zi tutib, hamma yo'g'i zo'r, xudo xohlasa, akalar. Lekin aybi og'riq. Bola boqqanda, Azbek, a? Bola boqqan, ha. Bola boqqan, akalar, xudo xohlasa. Buni qarang. Hammasi lekin yeb ichishi zo'r. Azbek degan hammasini bir joyda nechi pulga beramiz? Video cho'zmasam, tas tas tas. 2,5 million pastida chiqadi. Ustida Ey, tilga javob, gapga javob. Gapiring tamom. 2 million 450 dan ketdi. Ey, 2,5 pastida mana. 50 ming o'tsa o'tmay qo'ring undan. 2 million 400 dan sotdim. 2 million 300 dan deysa-chi. İyi, unda o'g'irlab. Barra qo'zin narxi olib ketsa-chi, Azbek, ey, yengi. Bermaydi, aytyapman, narx qo'yaman. Hisob bo'lsa, akalar, mana yeb ichishiga baho berib qo'ying. Xudo xohlasa, yeb ichishi o'ta xo'ra, mana. 2 million 350 ming so'mdan, akalar, xudo mana somon, mana qarang. Mana shu somon bemalol yeb ichishi zo'r. Ataylar, mana yeb ichish ko'rsatdilar. Bemalol aytaman, haydab oling, bitta yurishini ko'rsatib mana. Hay jonivorlar, mana, akalar. 2 million 350 ming so'mdan, xudo xohlasa, o'ta qulay, arzon, xudo xohlasa, yeb ichishi zo'r. Bemalol, azak bir hafta garantiya beramiz yeb ichishiga. Garantiya beramiz yeb Hop. ichishiga. Bo'ldi, gap, akalar, bemalol aloqa chiqaring. Xudo xohlasa, bu videolarni sal kechroq olgan deb o'ylab qolmang. Telefon qiling, bemalol, xudo xohlasa, telefon qilgan vaqtingiz, xudo xohlasa, bir soatdan keyin qo'y uyda bo'ladi. Andijon, Farg'onalik akalarimizga tavsiya qilamiz. Yo'masam biz keyingi partiyalar. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga bundaqa uzun uzun elita soliqlar deydi. Mana qarang, akalar. Mashalloh, bunaqa o'zi yiltir variantdan olib boqaman. O'zi tulagan variantdan bo'lsin, yemga tayyoridan bo'lsin, bunaqa uzun uzunidan bo'lsin degan akalarimizga bugun o'ta arzon va sifatli joyga kelganmiz. Buni qarang, akalar. Mana shu bitta quvib yuboringchi, yurishini ko'rsataylik deydi obunachilar. O'sha yurishini ko'rib, maza qilib boqishaman degan akalarimiz. Yo, Azbek, ana tomonga bitta yursinmi? Bo'ldi, akalar, mana tarvuzni narxida deyapti. Xudo xohlasa, bittadan laykni bosib, kommentariyada chiroyli fikr bildirib tursangiz, akalar, xudo xohlasa, mana bunaqa arzon arzon sifatli so'liqni zo'rlari va arzonlari shu kanalda chiqaveradi. Mana qarang, akalar, 1,5 oyda tayyor bo'ladigan so'liqni mana, akalar. Ko'ring, ko'rib baho bering. Arzon bo'lsa, layklarni bosib, kommentariyada chiroyli fikr bildirib turing. Akalar, xudo xohlasa, bu qo'ylar, mana baho bering. Azbek, nechi bosh bu yerda? Azamjon, bu yerda bir 20 ta oshiqroq. 20 ta oshiqroq. Akalar, xudo xohlasa. Mana, akalar, xudo xohlasa, Azbek 21 bosh. 21 bosh. Akalar, xudo xohlasa, mana o'zi badani tayyorroq, o'sha 1,5 oyda tayyor bo'ladigan varianti. Layk, ashta yursin, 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 akalar, mana. Qo'ylarni e'tibor bering, akalar. Mana, mashalloh, ay janob, suyaklarni qarang, akalar. Afg'onlardan. Afg'on variantlardan deydi, uni qarang. Lekin so'mba chiqadi, azizbek, реальный gap so'mba. Arzon arzon, xudo xohlasa. O'ta arzonida chiqadi. O'ta qulay variantida. Kommentariyada yaxshi fikrlar yozib qoldirishsin, olovchilar bosib qo'ysin. Narxi bor, tushiraman dedim bugun. Реальный tushadi. Реальный gap. Bo'ldi gap ya, akalar, xudo xohlasa. Azizbek, bunday gap, 4ta 5ta olamiz degan obunachilarimiz ham ish bitadimi bugun? Bitadi. Реальный gap, akalar, mana ish bitadigan variant. Uni qarang, badani zo'r. 3,5 million ustida qo'ylar ham bor buni Mana ichida. akalar, badanni qarang. Quyuq suyuqqa bitta qo'yamiz. Hop. Shuni olib keladi deyishadi. Gapiring tamom deydi-yu. 3 million 400 dan ketdi. Ey! 3 million 300 dan ketdi mana. Ey! O'ylaman, qo'ylar ko'rsatdi. Ey, Azizbek. Реальный gapiring, ey Azizbek. 300 mingga. Azizbek. Ey, otangga rahmat deb yoniq oluvchi ham qo'shib kommentariyaga yozib, laykni portlatib tashlasin, oson 32 dan ketdi. 3 millionni olishadi, gap qo'shilmaydi, tamom. Ey, 21 bosh hammasini bir joyda olishadi, gap qo'shilmaydi. Ey, Qo'ylar qarang. Hammasi yeriga, Azamjon. Siz arzonchisiz, tamom. Baraka. Bo'ldi, qarang. Sizniki emas, meniki emas. O'rtada obunachilar. Qanchadan bo'ladi? 31 dan. Yo'q, eshitib turim, bunday gap. Ey, 32 dan tanlab olishsin, bo'ldi. 3 million 200 dan tanlab olishsin. Yo'qqan tanlab olishsin. 3 milliondan. 3,5 millionni qo'ymam bor. Eshitib turing, 3 millionni hammasi bir joyda. Ket, hammasi. Joningiz sog' bo'lsin, akalar, mana. 3 million so'mdan hammasi bir joyda ketaveradi, lekin hammasini qarang, suyakli variantlar deyman. O'ta to'pponcha tamashman. Badanni qarang. Tash tayyor. Ashton bitta quvib yuboring mana. Mana akalar, suyaklariga bitta baho bering deydi. Xudo xohlasa o'ta arzon sifatligidan qidirib yurgan akalarimizga xos. Azizbek, laykni bosib turishdi. Xudo xohlasa tilma qiling, bemalol akalar, mana bunaqa arzon arzonlar shu kanalda chiqaveradi. Azizbek, 4 ta 5 ta olamiz degan obunachilarni telefon qilishaversin, to'g'rimi? Telefon qilishaversin, mana obunachilarimiz ham yetib kelish o'zini. Bo'ldi, gap akalar. Xudo xohlasa bemalol aloqa chiqing. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlardik. Tamom. Akalar, Zamjon ikkazachisidan bormi inasi? O'ta katta suyali variantidan bo'lsin degan akalarimizga, akalar, mana ikkazachini sifatli suyagi katta variantdan so'ragan akalarimizga tashlab qo'ying. Akalar, inasini qarang, suyagiga baho bering, inasi katta qarang. Azizbek, o'ta noyobdan va mashalloh, bolalar nima? Bolalar ikkovi ham qo'chqor. Qo'chqor ikkalasi ham. Ikkalasi ham. Mana akalar, ikkala varianti ham Bolalar ham qo'chqor o'tga degan variantdan so'ragan. Bolalarni ham qarang akalar, ovqatga osilishini qarang akalar. Xudo xohlasa yeb ichishi zo'r aka, bolalar ovqatga kirib qolgan. Inasini qarang akalar, o'ta katta suyak. Inasi nechinchi qoringa, Azizbek? Uchinchi bolalar. Uchinchi bolalar akalar, xudo xohlasa o'sha sifatli suyaligidan olamiz degan akalarimizga layklarni bosib, gruppalarga tarqatib qo'ying. Siz tufayli mana bunaqa ikki zahchining zo'rligi bo'lib qoladi. Keyin sizga rahmatini aytadilar deydi-yu. Azizbek, narxichi? 7,5 million. 7,5 million. 8,5 million. Chiqyapti. 8,5 millionmi, 7,5 million? Inani qarang akalar, somonni ham uraman deyapti. Ay jonivor. Sizda qancha chiqadi? Mendami? Ha. 7 million pastida. Ey, 6 million 700 mingga olishsin, bo'ldi, ketaveradi. 6,5 millionga ikkala bolasi ham qo'chqor ekan. Yo'q. Yengil bonus narxida, ey. Ikkala bolasi 4 million bo'lsa, inasi 2,5. Inasi o'zi 4 millionlik shekilli uni. Inani 2,5 ga bermaydi. Keyin Azizbek, obunachilarimiz laykni bosib, otdan deb qo'yishadi. 6,5 million ketdi. Otangga rahmat yozib qo'ysa 100 ming yetib beradi. Qancha bo'ladi? 66. Ya, endi 100 ming bizni yetolmasmi? Telefon qilishadi, 7,5 millionga yetib boradi uylarga. 6,5 million. Ha, joningiz sog' bo'lsa, akalar, mana inani qarang, yeb ichishini. Bolasi ham, inasi ham. Ikkala bolasi ham qo'chqor, 6,5 millionga ikazak ona bola. Доставка sichi, Azizbek? Доставка vodiy bo'ylab yetkazib beraman. Vodiy, Andijon, Farg'ona, Qo'qon ketaveradi. Ketaveradi. Bo'ldi gap, akalar, inasini 24 soat telefon qilishadi. Qo'y nechida baraka bo'lsa 1 soat, 1,5 soatga uylarga yetib borish. Bo'ldi, xudo xohlasa akalar, bemalol telefon qiling. Bunaqa ikki zahchini zo'r. Yo'masam biz keyingi partiyalar. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga mana bunaqa sutli echkisidan olib boqaman degan akalar, buni qarang. Bolani qarang, bolani. Turga bittadan laykni bosavering. Mana akalar, shu ona bola echkisidan olib boqaman. Sutli variantdan bormi, Azamjon degan akalarimizga kelgan joyi. Buni qarang. Azizbek, bolasini ham o'tgan safar ham chiqadi-yu. Bolasi urg'och, Azamjon. Endi haligi o'zi bor odam telefon qilishi bitadi-da. Ha, Telefonni qilib baraka uka degandan keyin olish kerak. Olish kerak. To'g'ri. Ko'pchilik so'radi, bu baraka bo'lgandan keyin bermadi. Bermadingiz. Endi bu xudo xohlasa lafzi bor odam telefon qilsa, ko'pchilik telefon qilishdi. 3,5 millionga baraka bo'lgan. Hop. O'sha videoda. Hop, Men bugun narx qo'yaman, o'sha odam bor-ku. Telefon qilolmaydigan narx qo'yaman. Aniqa, to'sing, to'sing kirib ketib qoladi, to'sing, to'sing. Mana kelar xudo xohlasa. Lekin suti bor echki. Azizbek. Bo'ldi, narxi necha pulga beramiz tamom? Bitta qo'yamiz, bo'ldi. Hop. U qochib ketaverib haligi qilyapti o'zi. Qiynab. Quvib yuborib haligi. 3 200 000ga bo'ldi, olish. Joni hisob bo'lsa, akalar, mana. O'tgan safar qo'yilgan narxdan ham 300 000 kamiga, baraka bo'lgan narxdan 300 000 kam. 3 200 000ga dastlabkasini yetkazib berasiz, Azizbek. Dastlabkasini yetkazib berishimda aytaymi? Ha. Oson 31ga bo'ldi. Joni hisob bo'lsa, akalar, mana. Xudo xohlasa, telefon qilavering, chiroyli qilib yetkazib beriladi. Qo'ydi puliga ikkita echki. Bo'ldi gap, akalar, mana suti ham bor, mana. Bemalol aloqa chiqaring. Yemasam biz keyingi partiya.